o'ttiro urasanmi endi san shunaqa? Ey! Ey! Erkak bo'lay, ozgina mushik bo'lgan, ozgina bir siqilib o'tirishingni qara, bir burchida pista chaqib, bir burda bo'lib qolsam o'zi. O'zim telefon qiling. Xolisan, men o'zim telefon qilaman-da, menga qara. Sen qiz bo'lasan, bir pog'ona pastda bo'lishing kerak. O'rningni bil. U erkak kishi uzringni so'ra, deyman, deyman. Men telefon qilaman. O'zim hal qilmasam, sen mana shunda siqilib o'tiraverasan. Menga siqiladiganlar oldimda bo'lsa, mana telefon taringlarim qochib ketadi. Men e-fariyamni qo'yaman. San'at va san juda alohida alohida mavzular bilasan, etishgan bo'lsang, tema, tema, tema. Nima bu? O'sha burun. Va mani burnimmi? Ha, mani burnimmi? Ha, mani burnim, mani yuzimda bo'lish kerak. Burnimmi, joyi yuzimda. Unda nima qilyapti mana hayotimda?